Salom do'stlar, sizlar bilan yana biz. Xo'sh do'stlar, bugun sizlarga mana ajoyib tabriklar deganni qidirasiz. Mana qidirganingizdan so'ng u yerda xohlagan narsangizni qilsangiz bo'ladi. Mana juma tabriklar ismini ma'nosini ham bilsa bo'ladi va nik yasasa bo'ladi. Instagram, Telegram, YouTube o'shalarga hozir biz YouTube'ga yasab ko'ramiz. O'g'il bola nik yasash uchun ismingizni yozing deyapti. Ismimasi nikim, YouTube nikim nomini yozaman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz sizlardan chiqmasin, iltimos. Xo'sh, mana xohlaganinglarni tanlaysizlar. Xo'sh, mana buni tanladim. Mana bosganinglardan keyin ustiga unda chiqadi. Endi bu yerdan chiqtirib YouTube'ga kiramiz. YouTube'ga kirib o'shani o'zgartiramiz. Videolarimdan bo'lmayapti. Bundan kirtirib bundoq qilamiz. Endi buni o'rniga mana buni qilamiz. Bunisini o'chirib olamiz mana do'stlar. Bo'laveradi. Endi ismni yana almashtirish uchun 4 kun kutishingiz kerak deyapti. 4 kun kutishimiz kerak. Endi bunga shunaqa qilib qilsanglar bo'ladi. Iltimos like va podpisatsiya olib qo'yinglar. Mana videolarimiz ham bor. Iltimos ismga ham bor bunaqa. Mana bunga o'xshagan ism. Ko'rasizlar, bitta ham videosini ham qilsa bo'ladi. Mana bu endi eskilar edi. Do'stlar, iltimos obuna bo'linglar. Endi mana o'shandan qilish. Xayr do'stlar, salomat bo'ling. Obuna bo'lishga sizlardan chiqmasin.